بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أما بعد Hurmatli musulmon birodarlar, Alloh bizga hamd va sanolar bo'lsin. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Bugun inshaalloh Alloh rozi bo'lsin sizlardan bilmagan hadislaringizni sizlarga sharhlab bermoqchiman. Buni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin aytib ketganlar va bu hadis sahih. Va ko'p kishi shunga amal qilmaydi. Unda boshladik bismillah ala barakatillah. Mana shu ko'rib turganlaring bu qavatli uy. Bu yerda biz turamiz. Bu yerda qo'shin turadi. Kimlar? Kimlar hovlida turadi? Kimlar qishloqda turadi? Bu hamma joyga bu taalluqli. Endi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam nimadan bizni qaytarganlar? Hozir men sizlarga inshaalloh shuni sizlarga biiznillah aytib beraman. Bu صحيح حديث أن أبي موسى أشعري رضي الله عنه قايت دلركي پیغمبرمس محمد صلى الله عليه وسلم قايت دلركي الاستئذان ثلاثة فإن أذن لك وإلا فارجع إمام ترمزي رواية قيل حديث شيخ ألباني حديث صحيح دب حكم بيرغان لك عندما شو حديث سلاغ شخص بيرمخشما Hurmatli musulmon birodarim, akangizni uyi biladimi, onangizni uyi biladimi, qo'shningizni uyi biladimi, kimdan bo'lishidan qat'iy nazar, agar siz uyga keldingizmi, agar 3 marta biz ijozat so'rashimiz sunnat ekan, yo'taq qilatasiz. 1 2 3 Yo eshik bo'lsa 3 marta zvonok cho'lasiz. To'g'rimi? Yoki ismini olasiz. Bironta hojimi bu qo'shningizmi ismini olasiz. Muhammadjon deysiz. Yo Abdurrahmon deysiz. Yo Abu Idris deb 3 marta chaqirasiz. Agar sizga ijozat bersa kiring. Agar ular sizni eshitsa, sizga eshikni ochmasa qaytinglar. Mana shu sunnatda. Nima uchun? Agar hozir sizga eshikni ochmoqchi bo'ladi, lekin mumkin sharoiti yo'qdir, mumkin uyi buzilgandir, mumkin bironta hojati bordir, mumkin eshitmay qolishi mumkindir, biron g'usl qiladigan bo'lishi mumkindir, shunda ochmashi mumkin. Yo'qda bizda bu xato. Bizda ana shunday 10 marta taqlatish kerak, 10 marta. Ochinglar, biz keldik, ochasizlarmi, yo'qmi deb. Bu katta xato bu. Yo 10 marta jirinladi. Yo 1 soat turishadi eshikda yonida. Hattoki qarzingizni so'rab kelasizmi? Yo uyni arendatormi? Arendatordan pul olmoqchimisiz? Bu ham katta xato, harom. Rasulullohimiz bundan qaytarganlar. Hozir men sizlarga bitta bo'lgan voqeani aytaman. Bizda uyimda bo'lgan. Bu daftarlarimga qoldimi? Chunki bir xil gorsetdagilar, suvni pulini oladiganlar, svetni pulini to'laydiganlar bor. Enasini uyga kirib kelgandek kirib keladi. Bir kun qarasam uyimizda koridorda turibdi. Shotchiklarda yozyapti: "Na salom, na alik. Biz davlatda ishda, davlatda ishda ishlaysan, sen Rasulullohni, Rasulullohimizni sunnatlariga amal qilmaysan." Bu ijozat so'ramasdan kirib kelyapti. Oxir o'ylamaydimi, bu uyda ayol bor. Ayollar behijob bo'lishi mumkin, satr bo'ladi uyda ichida. Bularni o'ylamaydi, planni o'ylaydi, lekin sunnatga amal qilmaydi. O'shaning uchun bularda fayz baraka bo'lmaydi. Qishloqlarga kelganda, qishloqlar eshik ochiq bo'ladi. Enasini uyga kirib kelgandek kirib keladi u. U o'ylamaydi, u yerda pashaxonada eri yotibdimi, yo eri xotin choy ichib o'tiribdimi, yo bironta yigit kirib kelsa, bironta nomahram xotin kirib o'tirgan bo'ladi, yoki besatrda bo'ladi.
harom bu. Kırıp ketaveradi. Ayollarim kırıp ketaveradi. Nomahram erkaklarni ko'radi. U shortikda bo'lishi mumkin. Ya'ni noqulay holatda bo'ladi. Bu katta xato. Kimlarni uyda suv bo'ladi, xovus. Baribir ijozat so'rab kiring. Bu sunnatdan. 3 marta taqlating yo 3 marta jirinating yo 3 marta ismini oling. Agar ijozat berdi, kiring. Ijozat bermadim, kirish mumkin emas. Bu harom bu. Ana shunday hurmatli musulmonlar, mendan xafa bo'lmanglar. Men sizlarga hadisni o'qib sharhlab berdim va inshaalloh bunga o'xshagan hadislar juda ham ko'p. Sizlar meni haqqimga duo qilinglar, biiznillah sizlarga yana davomli hadislardan qilamiz. Ijozat qanday bo'ladi? Mana bunday. Masalan, men kirdim, o'zimni qizimni uyga kiritsam ham mana shunday. Qizim bo'ladimi, kuyovim bo'ladimi? Agar ijozat bersa kiraman. Qizim? Qizim. Mana. Assalomu alaykum. Mana. Mashalloh, agar ijozat berdi, biz kiramiz. Agar qizim bo'lsa, eshikni ochmadim, men ketishim mumkin. Marhamat, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Haqqimga duo qilinglar. Videolarim davomli bo'lsin. Hurmatli Baxtiyor, assalomu alaykum va rahmatulloh va sunnatdan o'n oyoq bilan kirish kerak. Bismillahirrohmanirrohim.